Канча кылдыңыз, акам, муну? Канча бердиңиз? О, козудан көп көч берет. 200 сом неме? Ака, козудан арзан болот. 200 сом талашпай. Ооба. Ака, канча сурап атасыз? 13,5 дейт. 13,5 миң мына. 14, 15 берген качат. Көргүлө, туугандар. Ака, сиз үчүн. Жалал Абад, Манас мал базары. Канчага кетти ушул? 13,5. 13,5га кетти мына, машалла. Канча тишкен ушул? Бир пашта жок. Тиши канча экен, аба, сурадыңызбы? Сегиз тиш. 13,5га кетти, туугандар. А, машалла. Туугандар, ассаламу алейкум. Сиздерге Жалал Абад шаарынан, Манас шаарынан кой базарларды видео кылып тартып беребиз, туугандар, көрүңүздөр. Каналга подписаться болуп, лайк басып коюңуздар, туугандар. Мына, машалла. Могу козуну тартып атасың. Могу козуну канча деп атасыз, ака? Козуну. Козуну 15 миң деп атам. 15 миң деп атасыз, а? Кичине кам айтып берем. Кичине кам болот. Ургачы козу экен, а? Мына дың семиз экен, машалла, мына. Семиз. Сойгон. Көрүңүздөр мына, туугандар. Могу козуларды да көрөчү. Козуларды канча деп атасыз, аба? Сиз түшпөйсүз видеого, козулар эле, ака. Сомун айтып коюң. 13 500дөн. 13 500дөн. Туугандар, мына шырбат козулар. 13 500дөн. Муноусу Дың семиз экен буларчы. 13 миң. Могу кызыл 13 миң экен, туугандар. Калгандары мына шырбас. Козу гриль деген кылам дегендер барбы, мына ушулар? Козу гриль кылса ырааса болот да. Машалла. Онлайн сатасыз, сатпайсызбы, ака? Онлайн? Ы. Үйдөн алып кетем дегендерге. Номерди айтып кое бериң, ака. Жок. Мындай эле сатасыз, а? Базардан эле сатат. А, болду, мына, туугандар. Эмнеден дагы мына шырбаз козуларды дагы тартып коелу. Ака, козуларды канча деп атасыз? 15 миңден. 15 миң дүң, а? Кочкор козулар мына, туугандар. Машалла, мына көргүлө, туугандар. Эркек козулар, куйруктары кичине кичине чыккан. Жемде турган, а, булар, а? Мына ургачы тике козулар, туугандар. Эки тиштерби? А, эки тиш козулар. Булардын бааларын айтып коесузбу, ака? 23 миңден мына эки тиш солуктар. 20 миңден кеми болот экен ошочу. Онлайн сатабызбы, ака? Же ушу базардан элеби? А, базардан эле болду, мына, туугандар. Арашан Азия каналы, ака. Каналга подписаться басып коюңуздар. Мынакей, машалла. Буларды сурап берейин дедим, мына булар дың семиз экен эле. Булардын ээси жок окшойт булар. Могулар союштарды канчадан деп атасыз? 20дан. Булар баары дың семиз экен, а? Тиштерин примерно айтып коесузбу? Молар козулар экен төртөө. Молар 6 тиш, 4 тиш ушундай койлор экен, туугандар. Бааларын көрүңүздөр. Могу козуларды дагы тартып коелучу, ака, могу козулар. 25 миңден. Экөө 25ке кетиптир мына козулар, мына. Светлый болот. Шымат ака алып атат 26га. Ат. 26га еще сурап атат, а? Ооба. А, болду. Эм банк бар, любой банк бар. Ака, ушу козуларды тартып коюп ютубка канчадан деп атасыз койлорду? Мырзакул. Ойлорду мынаусун 23, мынаусун 26 дейт. Мынау 23, бул 26 экен, туугандар. Бунун тиши мынау канча? Бул козу, мынау 4 тиш. Могу козу бирөө өтө тик козу экен да, туугандар. А мынау 4 тиш. Куйруктары ачык, разрез менен. 26 миң деп атасыз, туугандар. О, соода болуп аткан жерди бир көрөйүнчү. Кайсыл жерде соода болуп аткан? Ассаламу алейкум, ака. Козуларды канчадан деп атасыз? Козулар 15тен. 15тен. Дүңгө да. Мына шырбаздар, туугандар. Шырбаз жейиз дегендер барбы? Мына, машалла. Дың семиз экен мынасычы. Сүт эмген окшойт, а? Сүттөн эми ажыраган мына. Мыналары чоң-чоң эле экен мынасычы. 15тен дүң болсо бербейсиз. Соодаңызды берсин, ака. Билесиң чалып кой, канча? Кайсыл канчага болду дедиңиз, ака? 17 700гө. Кел, тартып коелу. Эмне кыласыңдар? Жөнү бе, кой эле кирет, койчу. Туугандар, мына 17 700гө ушу кочкор алынды, туугандар. Машалла, мейли, берекесин берсин. Арышан ажа. Могу кочкорлор канча экен, кимде экен? Канча, ака, баасы? 21ден кеми. 21ден дүңгө кеми бар, а? Көргүлө, баары семиз экен, жемде турган экен, а? Жемде турган. Булар козу кочкорлор, туугандар. Көргүлө, мына могу мүйүзү бар экен мына эчкиде. Арашан Азия каналы, ага. Катталып коюңуздар, а? Видеого только.